Assalomu alaykum, assalomu alaykum mening obunachilarim. Bugungi videoda biz mana bunday o'yin o'ynaymiz. Mana kim o'ynamoqchi bo'lsa menga yozib yuborsin. Voy. Bu o'yin mening yoqtirgan o'yinim. Agar FIFA chiqishini xohlasangiz kommentariyaga yozib yuboring. Men menga va bu kanalni ochishga men do'stim yordam aytdi. Oching. Oching dedi-da. Shunga men ochayotirman. Do'stim aytdi mening Ajbek, onam kanali bor Ajbek 505. Men unga o'tib kanaliga podpiska bo'lib qo'yinglar. Zo'r Roblox chiqaradi. Men FIFA chiqaraman. Menga obuna va like, kommentariya yozib qoldiring. Ben menga ko'z tegdim. Men FIFA akkauntim ham bor. Bu men o'zi shunday reklama bo'ladi. Kechirasiz, shunday reklama bo'ladi. Menga do'stimga obuna tashlab qo'ying. Va zo'r videolar chiqaradi. Minecraft chiqaradi. Minecraft deysizmi? Roblox deysizmi? Vam chiqaradi shunday o'yinlarni. Shuna men sizga aytganim o'zi bu kanalni ochishga menga do'stim yordam berdi. Shu kanalni oching menga Ajibek. Men o'zi bu o'yinni o'ynaganman men. Shuna agar menga shunday qilib menga obuna bo'ling. FIFA ya agar men agar kommentariyada yozib qoldiring, FIFAdagi akkauntimdan sizlarga obzor qilaman. Men hamda sizlar bilan open ne ochaman. Uni ham chiqaraman. Hali agar bo'lsa chiqaraman uni. Menga do'stim aytdi. Kim bu o'yinni o'ynagan menga yozib qoldiring. Bu o'yin slabi telefonlarga ham tushadi. Slabi telefon, güçlü telefonlar tushadi. Menga nima bo'lyapti? Uzr. Uzr. Reklama boshlandi. Uzr. O'yindan reklama boshlanadi. Buni ikki odamlik qilib o'ynasangiz ham bo'ladi. Agar uni ham aytsangiz, men jo'ram bilan do'stim Ajibek 505 bilan video olaman. Agar yozib qoldirsangizda, men Ajibek do'stim bilan video olaman. Mana shu o'yinni o'ynamizmi ya FIFA o'ynaymizmi ya Roblox o'ynaymizmi yozib qoldirasiz. Mana bularga tegmasdan o'tish kerak. Uzr, menga nima bo'lyapti? Mana men o'tyapman. Sizlar qaysi raundgacha o'tgansizlar? Tamam. Men bu videoni olishimdan sabab men YouTube kanal ochdim. Shunga joylama like va obuna bo'ling. Men agar ko'p like mana shu yilni oxirigacha 10 100 dona like yig'nab bersangiz ham mana bu o'yinni ikkinchi qismini olamiz. Mana bu videoni ikkinchi qismini olamiz. Unda lekin ikkinchi qismida do'stimni yoniga borib, do'stim bilan birga olaman men video. Agar menga shunday 30 donacha menga shundan yig'ib bersanglar. Bu yerda bitta qiyin ekan o'tish shunga. Kechirasizlar, nosozlik bo'lib ketdi. Mana shu men polni oxirigacha mana shu masjidgacha ikkinchi qismini masjidgacha agar 100 dona like obunachi menga yig'ib bersalaring, men shu videoni ikkinchi qismi, uchinchi qismini olaman. Hozir esa o'yinga qaytamiz. Reklama bo'ldi, kechirasizlar, uzr. Shunday reklama boshlanadi. Bu o'sha Ajibek degan menga do'stim taklif etdi bu kanalni ochishga. FK o'ynaydiganlar mashga kommentariyaga yozib yuborsin. Men albatta o'qiyman kommentariyalarni. Albatta o'qiyman kommentariyalarni. Har kun agar menga obuna bo'lsalar, har kun bir video, bir short chiqaraman. Suhbat qoldim, kechirasizlar. Do'stim ham zo'r kanal, zo'r video chiqaradi deb. Do'stim Roblox Minecraft chiqaradi. Agar shorts ham bor, zo'r videolarni chiqaradi. Men sizlarga aytmoqchi bo'lgan shunday, men YouTube'da yangiman. Albatta menga podpiska bo'lib qo'yinglar. Men hammasini baribir o'tib bilaman. Bir kuni do'stim bilan birga hammasini o'tamiz. Men do'stimga ham bu o'yinni taklif etaman. Do'stimga ham bu o'yinni taklif etib ko'raman. O'ynaymi ekan bu o'yinni? Shunga men sizlarga aytmoqchi bo'lgan shular. Ey, o'lib ketdim. Bu o'yinni kimlar o'ynagan? Menga obuna va like bosib qo'ying. Shunday menga men hozir yarmini o'tyapman. Kechirasiz, yana har 10 minutda reklama bo'ladi ekan. Shunga men majbur bo'lyapman deya. Men bu o'yinni yoshligimda o'ynab ko'rganman. Eğer FK çıkarsam bu videoda menga like yinab berasizlar. Zo'r zo'r o'lyapman. Men sizlarga bu kanalni, mana shu kanalni obunachidan to'ldirib bersam, men sizlarga zo'r mana shunday FK Mobile shunday o'yinlarni chiqaraman. Shunday qilib bugungi videomizda mana shunday men hammasini baribir o'tolmadim. Men baribir keyingi ikkinchi qismida men buni bu hammasini do'stim bilan birga o'taman. Menga albatta like va obuna bosib qo'ying. Mana shu yerdan boshlaymiz. Xayr.